かなんか言ってなかったよ。ハマスターが増えてやんのかって。Akali etkenini kovattı ne şuna? Aziz dostlar, sizlarga bir yaxshi kanalni tavsiya qilmoqchiman. Uzbek Binary Options. Bu kanal birjada pul ishlashni, ya'ni yutqizmasdan pul ishlash yo'llarini o'rgatadi. Yaqindan boshlab men ham mana shu kanalni kuzatishni boshladim. Qo'yilgan agar videolarga e'tibor berilsa, mana shu sohaga qiziqishi baland bo'lgan insonlar uchun juda kerakli tavsiyalar, yo'l-yo'riqlar bor ekanini ko'rish mumkin bo'ladi. Internet olamida binary optionlarda yutqizmasdan oyiga 10-50% daromad olishni yutqizmaslik strategiyasi yordamida har oy 50% gacha daromad olishni istaydigan barcha do'stlarimizni mana shu Uzbek Binary Options kanaliga chorlab qolamiz. Ushbu kanalga a'zo bo'ling. Bu yerga fonar o'rnatilgan, hushtak o'rnatilgan, o'zining chiroqlari ham bor. Mayli, bir endi ko'rsatib beringchi. Ko'ring. Marhamat. Unda olgan holda, unda qilib men hamma to'rtta tarafdan kelayotgan mashinani to'xtatib olib va keyin u yoqdagi mashinalarni bu yoqqa qilib, betda unda betga yurish. Kimni yurg'izasiz? Qaysi tarafdagi mashinalarni yurg'izasiz? Hozir birinchi Sherxon tarafdan kelayotgan, chunki ular tirbandlik bo'lib, ko'p qop ketmasligini sabab bir taraf etib, o'sha yo'lga yo'l ochmoqdaman. Keyin betni yurg'izdim, mashinalar o'tdi, tirbandlik ancha kamaydi. Keyin betni to'xtatib, bu yoq tarafni yurg'izaman, bu yoq tarafni yurg'izaman. Agar bu yoq tarafni bu yoqqa yurg'izayotgan tarafimda bu yoq tarafdagi o'n tomonga qayladigan mashinalar ko'payib kelsa, bularga ham yo'l ochaman. Shunaqami-da? Bunda qilib ko'rsatasiz-da. Bunda qilib ko'rsatasiz. O'ngga yoki chapga qilib qo'lingiz bilan yo'lni ko'rsatib, yo'lni ochib berasiz. To'g'rimi? Xo'p. Bularni, demak, yana bir bor eslatib o'taman barcha muxlislarimizga, bularni yo'l harakati xavfsizligi darsligi vaqtida o'rgangansiz. Albatta. Bu amaliyotni shu inspektor xodimni sizga o'rgatib ketgan. Albatta. Shunday qilib shu harakatlarim bilan tirbandlikni bartaraf etganman. Barakalla, nima deyman? Yana siz haqiqiy o'sha a'lochi bo'libsiz. Shu darslik bo'yicha boshqa darslardan ish qilib siz yaxshi o'qiysizmi? Hmm. Demak, boshqa darslarni ham kanda qilmaysiz. Yo'q. Afarin.